Короче, Sitora Farmonova, nimaga bizni xalqni лохотрон qildingiz? Dubayga sheyx erga tegyapman deb, Dubayga sheyx erga tegyapman deb nega hammani aldadingiz? Sitora Farmonova. Nega bunaqa лохотрон lar qildingiz xalqimiz? Bechara xursand bo'lib, voy, sheyxga erga tegibdi deb siz duo qilib yotibdi. Oltita farzandni tashlab ketgan Xonsaroyda direktoriga erga tegibsiz, opa. Birovni oilasini buzib baxtli bo'lib ketaman deb o'ylaysizmi? 40ga kirgansiz a? Eh, opajonim. Biz bildik, xalq bilsin. Sitora Farmonova, Xurshid akamidi ismi? Xonsaroyda direktoriga erga tegibdi. Hech qanaqa sheyxga emas. O'shaning uchun to'yda yo'q edi u kishi. Xotinini intervyusini ko'rdimda, shunaqa такая деловая королевский ayol, o'rangan hijobdagi ayol ekan. Shunday go'zal ayolni, shunday умный ayolni tashlab ketgan erkak siz bilan qolib ketadi deb o'ylaysizmi? Voy. Oy, opa, juda ham kalta o'ylar ekansiz 40 ga kirgan bo'lsangiz ham. Eh, eh, eh. Farmonova Sitora. Essiz, essiz. Birovni oilasini buzgan odam biror joyda baxtli bo'lib ketganini ko'rganmisiz hech? Мне вас жалко. Uchinchi xotinni ham bilaman kimligini. O'ranganlar? O'ranganlar deganimda bilib olaveringlar kimligini, ha. Nimaga bizni ayollar shunaqa kalta o'ylaydi? Nimaga shunaqa kalta o'ylarkin? Oilasidan qochib, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi xotin qilib qo'ysa, hijobga kirsam men bilan qolib ketadi deb o'ylaysizlarmi yo ushlab qola olmayman deb o'ylaysizlarmi? Shunday королевский xotini bor erkak, shunday xotinini qaranglar, такой властный, такая королевская, shunday qilsa ham yo'q, ontar tuntar qilib yuboradigan xotinni tashlab ketgan erkak qayerga yo'q, чмошница larni bunday hijobga kirib olsa qolib ketadi deb o'ylab, o'sha artistlarimizga hayron qolaman. Qanday qilib uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi xotin bo'lib tegasizlar? Eh, o'zinglarni guldek hayotinglarda maza qilib yashamaysizlarmi, qari qari chollarga tegmasdan, e?